ingliz tiliga yangi kirgan beginerlardan so'rasangiz aiels olasa olasan kamida sakkiz yarim deyiladi bitta narsani tushunishinglar kerak bir million dollargacha в принципе ыqib olsa bo'ladi mehnatni o'zida uxlash bekorchilik emas ahamiyat beringlar kimdir hozir xursand alo dada man bekorchimas ekanman ikki soat o'tirib to'rt yuzta so'z yodlab qo'yaman bu degani o'n kun ikki soatdan o'tirsa to'rt ming so'z bo'ldi pandemiya ikki ming o' to'qqizinchi yil hech kim aytmagan hamma sindi o'sha odamlar quloq solgan insonlar sindi ko'p dars olganda biznesga tikkan pulni bo'ldi ketdi shu bilan yopildi qoshiqdagi oshni yeysiz ahamiyat bering tovoqdagi osh hech kim yemaydi да yer tekisligi haqida ham videolar bor i ho'p demak yana bir bor assalomu alaykum m ismim davronbek turdiyev man minimalistman ya'ni eslab qolish bilan shug'ullanaman taxminan sakkiz yil bo'ldi undan to'rt yili musobaqalar turli xil uh, ko'rsatuvlarga borishlar bilan o'tgan u to'rt yildan uch yili kurslarda o'tgan ya'ni man o'qituvchilarni ya'ni o'qituvchilarni o'quvchilarni mnemonikaga o'rgatish bilan va tayyorlash bilan shug'ullanaman oxirgi bir yil ichida biz faqatgina musobaqalarga tayyorlanyapmiz mnemonikada ya'ni xotirani rivojlantirishda kimdir shug'uanib ko'rgan bo'lsa kimdir shug'ullanganmi mnemonika bilan bormi shunaqa yaxshi n yolg'on gapirishga qo'yishmaydi bu juda yam qiyin qanaqa ma'noda ko'p vaqt olmaydi o'z astini olganda xotirani rivojlantirish uzoq muddatda bitta bir xil mashqlarni bajarib borishga majbur bo'lasiz zerikarli narsa agar misol uchun sizda intizom bo'lmasa yoki aytaylik yoki aytaylik bo'ldi agar uzoq muddat bir xil nudni, zerikarli ishni qilishga tayyor bo'lmasanglar xotiranglarni rivojlantirmaganingiz ma'qul chunki haqiqatan ham qiyin har kuni o'tirishingiz kerak har kuni bir xil narsani bajarishingiz kerak buning uchun intizom kerak bo'ladi intizomni hamma turli xil tushunishi mumkin Men motivatsiya tarafdori emasman motivatsiyaga qarshiman o'z aslini olganda biz o'sha klubimiz bor u yerda juda ham ko'p gaplashamiz tortishamiz bu haqda. motivatsiya kerak, intizom kerakmi asosan lekin men nazarimda birinchi o'rinda intizom bo'lish kerak ingliz tilini o'rganish jarayonida ham mnemonika jarayonida ham men sizlarga o'zim kichkinagina statistikamni keltirib o'taman kecha najot ta'limda kichkinagina yig'ilish bo'ldi bizda temurlar bilan gaplashdik skillbox degan sayt bor bilsangiz. katta platforma u yerda it texnologiyalarni turli xil zamonaviy kasblarni o'rganishadi bolalar skillbokda u uh, juda ham katta kompaniya ya'ni juda ham katta kompaniya onlayn uh, kurslardan iborat bir qiziqib ko'ringlar iytini o'rganmoqchi bo'lsanglar u yerda ham bor adashmasam kurslar yo'nalishlar и ularda bitta statistika bor oshkor ochiq oshk, uh, ayon qilishar ekan. bu narsani tekshirib ko'ringlar yana bir bor bir marta 0.8% odam то taxminan 1% inson kurslarni oxirigacha o'g'ir ekan. ya'ni 100 ta odamdan bitta odam hamma kurslarni o'qigan olgan kurslarni oxirigacha yetib borar ekan. Qolganlar o'qib tugata olmaydi boshlab qo'yadi shu bilan tashlab qo'yadi chunki bir yarim yil sakkiz oylik to'qqiz oylik kurslar kurslar uzunyerda bizda pnevmonikada taxminan ko'rsatkish shunaqa manimcha bir taxminiy raqami aytadigan bo'lsam ikki foiz yoki uch foiz odam natija oladi sababi shu ikki foiz uch foiz shug'ullana olaydi bir oy mobayid yoki ikki oy mobaynida davomiy shug'ullana oladi qolganlari qolganlari mashqlarni qilmaydi bajarmaydi tashlab qo'yishadi shuning uchun bugun shu tashab qo'ymaslik uchun bitta narsani boshlaganlarni oxirigacha yetkazish uchun nima qilish kerakligini taxminan gapirib o'taman ho'p yuqoridagi savol ya'ni mana bu slaydimizdagi savolni ko'rgan bo'lsanglar kerak ya'ni o'zinglar uchun bergan bo'lsanglar kerak ya'ni bajarishimiz kerak bo'lgan ishlarni qanday qilib o'zimizni bajartirishimiz kerak mana bajarish kerak misol uchun badan badantarbiya foydasi bor deb o'ylaydiganlar qo'l ko'taringlar iltimos badan tarbiya ertalab fizkultura qilish rahmat endi kim bajaradi at души badan tarbiya ko'rasizami farqi bor rahmat e sizlar to'g'ri deb bilgan narsanglar bilan sizlar bajargan narsalar doimo bir biriga to'g'ri kelmasligi mumkin shu narsani tushunishingiz kerak ko'pchilik mana shogirdlarim uh, yel... e, ham ingliz tiliga qatnashadigan insonlar ham nima qilishni bilishadi sizlar bilasizlar yuqori ball olish uchun nima qilish Ko'pchiligingiz bilasizlar 6 oy yoki yarim yil yarim yil bilan 6 oy bir xil yarim yil yoki 3 oy to'rt oy keyin hayolinlarda shu tushuncha uh, hosil bo'ladi lekin u narsani bajarasizlarmi katta ehtimol bilan yo'q ho'p demak motivatsiyaga keladigan bo'lsak ko'pchilik ko'pchilik o'zi uchun xohlagan narsasini ya'ni orzularini motivatsiya qiladida va uni bajarish bilan tenglab qo'yadi ya'ni sizlarga tuyuladi agar men bir narsani kuchli xohlasam motivatsiya nazariyasi ham shundan iborat agar bir narsani kuchli xohlasang demak sen o'sha narsani bajara olasan va erisha olasan shu narsaga yoki sizga ko'pchilik aytadi mana sen bir narsani qila olmadingmi demak sen kuchli xohlamagansan bu narsani aslini olganda umuman bir biriga tenglashtirib bo'lmaydi bu narsani xohish bilan bajarish bir xil narsa emas odatda real hayotda bu xohish bilan bajarish orasidagi barobar просто chizilib qo'ya qoladi misol uchun chekishni tashlashni xohlab turib lekin davom ettirya turgan tanishinglar bormi kimda bor unaqa inson rahmat ertalab turishni xohlayapsiz bilasiz ertalab ozonda tursangiz prodуктивность oshadi bilasiz ertalab ozonda tursangiz shug'ullanasiz ko'proq bilasiz ertalab ozonda turib yugursangiz sizga foydala lekin shu narsani qilolmayapsiz bormi orangda ko'ryapsizlarmi rahmat ya'ni sizni xohlagan narsangiz bilan siz bajaradigan narsa orasida farq juda ham katta bo'lishi mumkin bunaqa ehtimol deyarli to'qson to'qqiz foizi har holda mani tajribamd дальше endi demak motivatsiya bu nimanidir xohlasang demak o'sha narsani o'zi sanga yetadi deb bizni o'rgatishgan bo'ladi o'tz ho'p demak qarab turinglar bu nimadan kelib chiqadi demak muammo bor muammoni ko'ryapmiz biz xohlagan narsamizni bajara olmayapmiz bu mani nazarimda то man o'zimni talqinimni oladigan bo'lsam bu sizni qadriyatingiz bilan harakatingiz orasidagi farq ya'ni sizni ayrim qadriyatlaringiz bor <laughs> ishongan to'g'ri deb bilgan narsalaringiz bor va o'sha qadriyatlarni oldingizga qo'yib olasiz shunaqa inson bo'lishga harakat qilasiz misol uchun hayolizdagi ideal bor <laughs> misol uchun mani xayolimdagi ham ideal davron bor Rawa, misalci, u sal ozg'onroq misol sport bilan shug'ullanadi ko'proq va hokazo u ideal bilan mani real davronim orasida farq bor sizning xayolingizdagi siz bilan sizni orangizda farq doim bo'ladi bu narsani qadriyatlar bilan harakatlar orasidagi farq deydi bu farq hammada bo'ladi bu tabiiy narsa inson borki shu farq bor lekin ba'zilarda bu farq yaqin ba'zilarda bu farq shu darajada bo'lib ketganki xuddi ichida the kognitiv haligi urush bo'ladida ikkita odam yashaydiganday bo'ladi misol uchun mani bitta tanishim bor sigaret chekishga harakat qiladi tashlashga sakkiz yil bo'ldiki sakkiz yildan beri sigaret chekishga tashlashga harakat qiladi ba'zida shunaqa bo'ladiki e deydi mana shu pochkani oladida joniga tegdi deb g'ijjimlab musorkaga bitta tashlaydi o'n minutdan keysangiz musurkani turgan bo'ladi yoki mana boshqa bitta voqea bo'ldi ofisimizda sunday ikkita sigaret cho'ntagini oldi chekaman dedida de, xayoliga urdi de, chekish zarar anchadan beri tashlamoqchi bo'ldi mana shu oxirgisi dedida bitta de tashlab suv quydi ustidan тоест ho'l qilib suv qilib shundoq rakvinada qoldiriyuor yarim soatdan keyin xonasiga kirsam ikkita sigaret qurib turibdi anaqada подоконникda va hokazo то ест bu bor narsa bu muammo bilan biz umrimizni oxirigacha kurashamiz shu kurashish kura instrumentlarini like, sizlarga berishga harakat qilaman davo endi demak turli xil nazariyalar mavjud turli xil nazariyalar mavjud aynan nima uchun bu qadriyatlar va harakatlar orasidagi farq qanday qilib ya'ni bir biriga yaqinlashtirish mumkin qanday qilib siz o'zigizni idealizdagi inson bo'la olasiz qanday qilib siz o'ziniz to'g'ri de bilgan narsani o'zizga bajartirishga majbur qila olasiz birinchi nazariya bir -bir -bir motivatsiya bo'lgan adashmasam o'tgan asrni д boshlariga to'g'ri keladi motivatsiyada o'sha boshdagi teziz to'g'ri bo'lgan ya'ni sen nimadir kuchli xohlasang san shu narsaga erishasan va san shu narsaga erishishingga shans oshadi vaqt o'tib motivatsiya uncha yaxshi ishlamasligini ko'rishni boshladi odamlar juda judaham oddiy misol keltirib berishim mumkin bundan ham kechqurun motivatsion rolik ko'rasizlar haligi bm roligini ko'rgan bo'lsanglar gier забывчивость degan roligi bor youtubeda ya'ni kechqurun motivatsion rolik ko'rdingda o'ylayapsan shunaqa bir ishonch paydo bo'lyapti sizda ertalab turamanda yoraman там ielt sakkiz olaman sakkiz yarim olaman shug'ullanishni boshlayman bir kunda yuzta ikki yuztan raqam yodlayman bir million dollar ishlayman yuz foizli ishonch kechqurun haligi roliklarni ko'rdingiz kinoni ko'rdingiz shunaqa bir uyqungiz ham kelmayaptida haligi to'lishib ketgansiz emotsiyalarga his qilganmisizlar shu narsani bitta man shunaqaman rahmat да ertalab tursangiz yo'q абсолют hech narsa qolmagan xuddi kechagi odam umuman boshqa inson bo'lgan и uxlashda davom etaverasiz yoki umuman harakat qila olmaysiz davom ettiramiz keyingi nazariyalardan biri rejalashtirish david Allen yoki Michael lenneberger davrlariga to'g'ri keladi bu narsa misol uchun turli xil kitoblar bor rejalashtirish time management va hokazo agar inson to'g'ri rejalashtirishni o'rgansa time managementni to'g'ri tuza o'zini to'g'ri boshqara oladi va xohlagan narsasini bajarishni boshlaydi Haqiqatan ham haqiqatga yaqin bu narsa rejalashtirish bizga yordam berish ehtimoli bor ya'ni Uh, rejalashtirmasdan harakatlangan yuzta odam bilan rejalashtirish rejasi bor harakatga tushgan yuzta odamni orasida farq bo'ladi bulardan aytaylik besh foiz o'n foiz ko'proq o'zini maqsadiga erishadi yoki maqsadiga erishish jarayonida harakat qila oladi lekin vaqti kelib shu narsani tushundikki rejalashtirish usullari ham aslini olganda inson tabiatiga mos bo'lmasa ishlamas ekan ya'ni siz boshlaysiz tashlab qo'yasiz misol uchun time managementni blaknotlarni yurg'izishni kundaliklarni tutishni boshlab turib tashlab qo'yganlar bormi orada rahmat o'pchilik ko'ryapsizlarmi то есть haligi shkafni tepasida topib olasizlar уборка paytda ahamiyat berganmisizlar bunday o'qisanglar orzular yozilgan tam qarasanglar moshinada yurgan bo'lishinglar kerak ming dollar oyga topgan bo'lishinglar kerak besh yil oldingi narsa besh yil o'tdi hech narsa o'zgarmagan то есть bu narsa ham ishlaydi rejalashtirish kerak lekin ayrim joylari bor ko'rib chiqamiz bugun и e, uchinchi nazariya e, e, idea motor idea mator deyman bu narsani yoki harakatni idea mashqi nima degani bu va nima uchun bu narsa kerak shunaqa tadqiqotlar bor silkalarni man aniq olmayman bir tekshirib ko'ringlar dimator mashqlar haqida odamlarni ertalab turib yugurishdan oldin o'sha ertalab turib yugura turgan paytidagi har bitta detalni og'zaki tasvirlab berishni talab qilishgan ya'ni ertalab turaman oq ketamni oyog'imga kiyaman tumbочкаda turgan oq ketamni oyog'imga kiyaman qizil tam yoki ko'k sportivkamni kiyaman chiqib turib kalitni ikki marta burayman chiqib turib kalitni ikki marta yopamanda paдъезzga chiqib turib dom atrofida uch marta aylanib yuguraman uun kiraman deb shu narsani og'ziga aytgan inson ertalab turib bajarishi ko'proq ehtimol bilan kuzatilgan ya'ni uh, bu ham kerak o'z aslini olganda bu ham kerak o'z aslini olganda bu ham kerak lekin uchtasini odatda qo'shib ishlatish kerak motivatsiya faqatgina turtki bo'la oladi sizga hech qachon siz motivatsiya bilan boshlab turib oxirigacha xuddi shu ko'tarinki kayfiyatda bora olmaysiz

moslashtirib olsanglar bo'ldi bugun как раз гaplashamiz davom etamiz endi bu ham ketaversin ho'p qarab turinglar hozir man sizlarga bitta kichkinagina usul o'rgataman o'zimda ishlaydi bu narsa mani ayrim shogirdlarimga ham yordam bergan bu usulni biz yaqinda mana bitta e, o'quv markaziga mana og'aynim o'quv markazi bor kirish imtihonlariga xuddi mana shunaqa e, kichkinagina vazifani qo'shib qo'yishga koşu qaror qildik sababi buni yozgan odam katta ehtimol bilan kursni oxirigacha tugatadi yengilish chegarasi nima degani ko'pchilik bir narsani boshlashdan oldin ayniqsa motivatorlar bir narsani boshlashdan oldin aytishadiki davay deydi hamma narsani faqatgina yaxshi tomonini o'yla deydi yaxshi tomonini o'ylasang yo'q mani nazarimda mani nazarimda eng to'g'ri va eng real подхod birinchi o'rinda yomon isxodlarni o'ylab qo'yish bo'ladi nima degani bu qayerda yengilasiz misol uchun ingliz tili bilan shug'ullanishni boshladingizda o'ziz uchun bitta qog'oz olib turib yozib olishingiz mumkin man hayolingizdan o'ylaysiz o'zingizga o'ziz savol berasiz nima bo'lsa ma man ingliz tili bilan shug'ullanishni yig'ishtiraman ya'ni nima sodir bo'lsa mani hayotimda man ingliz tilini umuman shug'ullanmay qo'yaman ingliz tili bilan va shu kurslarga kelmay qo'yaman degan savol beringda 'shu savollarga javoblarni berib chiqing misol uchun pnevmonika bilan qachon man shug'ullanmay qo'yaman no, ну olamdan o'tib qolsam birinchisi boshimga zarba yeb ruhiy nos bo'lib qolsam jinni bo'lib qolsam qo'poli atgan Uh, yoki birorta demensiyaga o'xshagan miya kasalligi bo'lib qolsam shu uchtasi bo'lsa man pnevmonika bilan shug'ullanmay qo'yaman tushunyapsizlarmi тоест o'zinglar uchun yengilish chegarasi nima bo'lsa siz yengilasiz bitta ishni boshlayapsizmi o'tazbo'ldi bitta ishni boshlayapsizmi o'sha ishni boshlaganingizda nima sodir bo'lsa man shu ishni to'xtataman degan savolni beringda ro'yxat qilib yozib oling nima uchun bu narsa qilinadi miy shunaqa shu şun narsalarni xayoldan o'tkazadida undan boshqa любой holat sizga yengil tuyuladigan bo'lib qoladi любой holat misol uchun fitnesga chiqyapsizda o'zingizga o'zingiz aytyapsiz bu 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 bo'lsa man yig'ishtiraman dedingizda aytaylik barmog'ingiz sinib qoldi misol uchun fitnesga chiqish jarayonida qo'lingizga shanga tushdi yok grif tushdi bir narsa bo'ldi barmog'ingiz sindi agar o'sha ro'yxatingiz bo'lmaganda katta ehtimol bilan voy og'r ekan qaytib bormayman deb qolishingiz mumkin lekin barmoq sinish ro'yxatiga bo'lmasa sizga bu narsa в принципе мuammodey tuyulmaydi tuzalib dальше chiqishda davom etaverasiz bu mindset deydi ya'ni siz miyangizni shunaqa bir og'ir senariylarni o'zizdan kechirib yuborasizda keyin real hayotda bo'lgan любой narsa sizga oson tuyulishini boshlaydi endi hozir man sizlarga uchta tips beraman ya'ni uchta usul beraman yoki uchta maslahat desanglar ham bo'ladi qabul qilsanglar bo'ladi shunaqa qilib intizomli bo'lish uchun undan oldin bitta narsani ko'rib chiqaylik man sizlarni hayolinlarni ya'ni o'ylash jarayoninglarni ozgina o'zgartirish niyatim bor qanaqa ma'noda real hayotga ozgina tortib olib kelish niyatim bor real hayotda real o'ylashni o'rgansanglar real natijalar ko'proq bo'ladi milliarder bo'lib ketmaysizlar bu qiyin chunki lekin конкретный o'qishga kira olasizlar kонкретный bor qo'llarga ushasa bo'ladigan kasblarni um, egallaysizlar va pul topishni boshlaysizlar faqatgina osmonda tushmasligini endi ero tanisalar kerak bu inson sotsial ya'ni jamoaviy psixolog bo'lgan insonlarni katta katta massa talpa insonlarni o'zini tutishiga nima ta'sir qilishini o'rgangan inson bo'lgan juda yam kuchli olim hisoblanar edi o'sha o'tgan asrda uni aytishi bo'yicha insonlar intizomli bo'lmasligini sababi va dangasa bo'lishlarini sababi ular harakatni azobga tenglashlar bu, bu nima degani manda yani. odatda mana super medada shunaqa bo'ladiki odamlar keladida misol uchun raqam yodlashni boshlaydi raqam yodlash tizimlari bor misol uchun pao degan tizim bor pao person action object degan tizim bor yoki millenium degan tizim bor tizimlar murakkabligiga qarab ajraydi u tizimlar nima uchun kerak deyarli люboй informatsiya deyarli luboй ma'lumotni eslab qolish mumkin raqamli ma'lumot deysizmi de tarixiy sanalar deysizmi farqi yo'q tizimingiz bo'lsa agar kuchli bo'lsa kuchli shug'ullangan bo'lsangiz siz uchun chegara yo'q eslab qolish kerak bo'lgan har qanaqa narsani eslab qola olasiz tizimlarni tuzish jarayoni qiyin ayniqsa boshida man shogirdlarimga aytaman ayniqsa yangi kelganlarga jaoblar deyman tizim tuzish принцип qiyin narsa ko'p mashq talab qiladi sabr talab qiladi vaqtingizni ola hop deyishadida shug'ullanishni boshlashganda haligi qiyinchilik keladiyu mana xuddi haligi aytaylik stangani shangani ko'ardingiz bir necha oy shug'ullanadigiz yoki bir necha yil shug'ullanadigiza sportga kelib bir kun shug'ulananingzdan keyin ertasi kuni oyog'ingiz qo'lingiz hamma joyingiz og'riydi xuddi shunga o'xshab nevmonikada ham yo boshingiz og'riydi yoki galati bo'lasiz yoki zo'r qilib qolasiz yoki o'tirib ertasi kuni dars qilgisiz kelmaydi и ular nima deyishadi ustoz deyishadi qiyin deyishadi oyda dod o'ylayapman haligi bir narsa bo'lib ketyapti haligi мученияar bo'lib ketadi ko'rsangiz boru ko'rmagansiz xuddi kimdir qiynayapti unai man aytaman voy bu normal holat tushunishinglar kerak janoblar xonimlar bitta narsani tushuninglar muvaffaqiyatga erishish jarayonida ingliz tili bo'ladimi boshqa narsa qiyinchilik bu oddiy aбсо bo'lishi kerak bo'lgan oddiy holatbu harakat bilan azobni bir biriga tenglamaydi tushunyapsizlarmi voy qiyin sakkiz ayol ieltha qiyin tamom shunaqa qiyin shu qiyin shu Dakile, admirالi, ASHCAP, ka bu narsani shundoq hayollarga qo'yib sa yaxshi bo'ladi qanaqa ma'noda qiyinchilik kelganda voy dod haligi qo'shimcha o'zizni emotsiyangizni berib u narsani kuchaytirmaysiz bor narsadek qabul qilishni boshlaysiz tushunishinglar kerak qiyinmi ha qiyin tamom boshqa hech qanaqaligi yo'q bu nimaga o'xshataman man ko'pincha voy dod yer yumaloq ekan tushunyapsizlarmi oddiy faktni haligi azobdek qabul qilishda shuning uchun tushuninglar harakat bilan keyingi azobni bir biriga hech qachon tenglashtirmanglar harakat o'zi qiyin tabiiy narsa lekin bu azob emas sizni atayi hech kim qiynamayapti yoki специально harakatni kimdir qiyin qilib qo'ygani yo'q bu просто shunaqa bo'lishi kerak bo'lgan va shunaqa narsa buni siz bilan man o'ylab topmaganmiz siz bilan man o'zgartira olmaymiz m doim shunaqa bo'ladi doim shunaqa bo'lib kelgan ham ilgari shuning uchun tushunishinglar kerak ingliz tilini o'rganmoqchimisiz mnemonika bilan shug'ullanmoqchimisiz muvaffaqiyatga erishmoqchimisiz biznes ilan li hammasi qiyin это нормально tushunarli oli tushunib olinglar bu yomon narsa emas qiyin degani yomon degani emas bu orasida ham barobar qo'ymanglartiy motivatsiya beradigan insonlar ko'pincha harakat qilishadi shu qiyinchilikni unutishinglar uchun unaqa emas просто qiyinchilikni unutganinglar bilan u kelaveradida o'zidan o'zi keyin наоборот siz bag'ida kutgan narsangiz bilan real haqiqat bir biriga umuman boshqacha bo'lib chiqadi shuning uchun просто bo'lishini oldindan tushunib oling o'zingiz uchun o'lsayu bo'lmasa davom ettiravering man ilgari sport bilan shug'ullanganman hozir man sportsmen deb bo'lmaydi lekin bizda shunaqa zarba borki chap qo'l bilan uriladi mana shu odamni o'ng tomonida jigari bo'ladi bilsanglar печен degan удар b luboy boks bilan shug'ullangan inson biladi nimaligi u zarba boshingizga zarba yegandan yomon narsa chunki boshingizga yesagiz hushingizdan ketqazasiz hech narsa bo'lmaydi keyin og'rishi mumkin boshingiz принцпе cчiдasa bo'ladi chidasa bo'ladigan narsa lekin jigar zarbasini chida bo'lmaydigan darajada u shunaqa azob beradi tasavvur ham qilolmaysiz xuddi kimdir qizigan armatura shunday jigaringizni tiqib olgandey bo'ladi dodlaysiz voylaysiz nima qilsangiz ham chidab bo'lmaydida u og'rig'i ketmaydi turaveradi qisib turauvchi og'riq bizda ustozim ustozimizsa aytardiki shu jigarga zarba o'tkazib yuborsang og'riydimi og'rimaydimi bilintirmai derdi nаоbоrot bizga jigarga zarba o'tgandan keyin misol uchun shunaqa наработка lar qilardik urardi bir kishi mana mana shu turgan joyimizda zarba berardi zarba bergandan keyin hujum qilishga harakat qilardik turli xil zarbalar ya'ni agar raqib sizni ursa og'rig'i voy dod deb bilintirsangiz nima qiladi o'sha joyga yana qamaydi ikkita uchni yana borib uradi sizni tinchitadi tugatadi xuddi shunaqa agar birotta azob kelsa sizga voy dod azob demang bizni o'ziga o'zi savol berib ko'ring yo' bu narsani to'xtataman chunki qiyin ekan prosta to'xtating bo'ldi azobmi kerak emas sizga yoki a shunaqa qiyin ekanda deb davom ettiravering ahamiyat bermang haligi tushunyapsizmi bu xuddi yana bitta analogiya kos kim yugurgan o'n kilometrlik o'n o'n besh yigirma rahmat bunaqa uh, bo'ladi mana yigirma kilometrlik kurushda yoki o'n kilometrlik kurushda uh, yarmida уже charchab bo'lgan bo'lasiz bo'ldi shu joyda to'xtab yotib olgingiz keladi yoki ko'nglingiz ayniydi qiyin lekin o'sha charchoq turganiga qaramasdan oyoq qo'lingiz davom etadi yugurishda o'sha charchoq bilan ne неприятный narsa bilan oxirigacha yugurib yetib borib finishga kirasiz yuz foiz holatda shunaqa professional yuguruvchilar marafonda yugurganda charchamaydi deb o'ylaysilar <laughs> yo yeah. charchaydi charchoqqa qaramasdan ishlashni o'rganging ular xuddi shu narsa sizlarga ham kerak bo'ladi harakat qiyinligiga qaramasdan ishni davom ettirishingiz kerak davom endi shu joyda yozib olishinglar kerak ketdik hop demak uchta kichkinagina tip beraman o'zgarishlarni hayotingizga kiritishingiz jarayonida intizomli bo'lishda sizlarga yordam beradi birinchisi muvozanatni tushring nima degani bu shuni qarang kapalak effekti haqida kim eshitgan effekt бабочки effekt baчki nima degani sodda qilib aytganda murakkab tizimdagi har qanaqa mayda o'zgarishlar tizimni qanaqadir katta o'zgartirishlarga keltirish ehtimoli katta ya'ni nimaga kapalak effekti deyiladi nazariyada bu misol uchun ekonomikada yoki boshqa joyda kuzatiladi nazariyada shunaqaki kapalak qanotini qoqqanda haligi havo qimirlaydiyu qanotidagi shu havo sekin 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 boradida bir necha yildan keyin qayerdadir to'fonga aylanib ketadi aqlga sig'dirish qiyin lekin haqiqatdan ham hayotda bor narsa bu bu nima degani agar siz o'zngizni hayotingizga birdaniga birorta katta o'zgarish kirgizmoqchi bo'lsangiz katta ehtimol bilan kirita olmaysiz man misol qilib keltiraman kimda bunaqa bo'lgan motivatsiya olganda o'ziga bo'ldi ertadan yuguraman degan degan ertalab yugurib misol uchun боеviklarni ko'rsa ko'pchilik shunaqa bo'lardia halii vandamni ko'rasiz birinchi qiynaladi keyin palmalarni sindirishni boshlaydi keyin oxiri chempion bo'lib chiqadi shu narsani ko'rasizda o'ylaysizki ha ah, m mana ham shunaqa qilaman ertalab turasizda ketdi chopasiz o'n besh kilometr yugurasiz ko'nglingiz ayniyapti o'zizga o'zingiz man chidayman deb yuguryapsizda yuguryapsiz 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 ertalab beshda turib olgansiz chidadingiz kun bo'yi bilintirmadi ertasi kuni abetdda turdingiz ko'zingizni ochdingiz qo'l oyoq ko'tarilmayapti voy deyapsiz bel qo'l hamma joy og'riyapti уже shu bilan ketdi bir yildan keyin yugurasiz kimda bo'lgan shu narsayo rahmat yoki <laughs> fitnesga yoki fitnesga chiqdingizda ko'p shug'ullandingiz bo'ldi man bugun arnold bo'laman karoche t uni ko'tarib ertasi kuni qo'llar bunadaq qaraab ishlaganingizda cho'zib bo'lmayapti hamma joy og'riyapti va hokazo ya'ni nima bitta narsani tushunishingiz kerak hayotingizga kirgizgan любой o'zgarishingiz boshqa sferalarga ta'sir qilib uorishi <laughs> mumkin chunki sizlar <laughs> shu paytgacha yashab keldinglar misol uchun yoshingiz nechida o'n sakkiz to'g'rimi mana o'n sakkiz o'n sakkiz yildan beri inson yashab kelyapti tirik usti but ishi bor mana shu yerda yuribdi to'g'rimi то есть o'n sakkiz yildan beri bu odamga hech narsa bo'lgani yo'q то ест o'zini modeli bor yashash modeli bor qanaqadir ovqat yeydi ertalab turadi necha soatdar uxlaydi bu bunga ishlayapti degan katta ehtimol bor ya'ni hozir bu narsaga ishlab turgan mexanizmga nimadir yangilik katta yangilik qo'shsangiz u narsa buzilib ketish ehtimoli bor misol uchun энергетический balans degan bor narsa bor bizni energiyamiz bir kunda sarflaydigan energiyamiz taxminan bir xil bo'ladi professional sportchilarda yuqoriroq bo'ladi shuni hisobiga metabolizm boshqacha bo'ladi bizga o'xshagan mana o'tirib ishlaydigan odamlarda yoki aytaylik ofisda ishlaydigan insonlarda yoki o'quvchilarda sal kamroq bo'lishi mumkin endi studentlar piyoda ko'proq yuradi shuni hisobga olganda ko'proq energiya ko'proq sarflaysizlar sizlar to'g'ri studentlar ya'ni endi qarab turinglar shu balansga organizm o'rgangan bo'ladi reski nimadir qo'shsangiz haligini yarmini qiyiyuborasiz rезкий miso uchun fitnesga chiqib iki soat uch soatda shug'ullanishni boshlasangiz undan oldin qilmaganingiz kallasz ishlamay qoladi dars qilishga tashlab qo'yishga ehtimolingiz katta uni yoki buni nimanidir tashlab qo'yasiz tushunmay qolasiz nima bo'lganini zerikib qolasiz dangasa bo'lib qolasiz bezib qolasiz va hokazo shuning uchun bitta narsani bu bu endi talab u gapi murakkab tuzilishga ega har qanaqa tizim mayda o'zgarishlar kutilmagan reaksiya uchrashi mumkin juda ham ehtimoli katta davom etamiz ya'ni bitta narsani tushunishinglar kerak agar siz hayotingizni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz yoki sal yerga tushadigan bo'lsak intizomliroq bo'lmoqchi bo'lsangiz birinchi o'rinda birinchi o'rinda murakkab tizimni xavfsiz o'zgartirish uchun unga nimadir qo'shgandan ko'ra hayotingizda nimadir sizga xalqit bera turgan narsani olib tashlashga borgan yaxshi ya'ni misol uchun biznesda shunaqa narsalar bor xranofagla deydi xranofagi o'zbekcha nima deydi xronofagi ya'ni vaqtni yeyuvchi jarayonlar misol uchun telefon inson uchun xronofak hozir hozir deysizda shundoq besh daqiqaga kirasiz xayolingizda. telefon kimda kimdadir shunaqa bo'lgan mana hozir 5 minutga kiramanda shundoq lentani ko'rib qo'yamanda keyin darsimni qilaman shundoy qarasangiz kechqurun soat 1. Aha, ko'ryapsizlarmi то есть shuning uchun hayotingizda birinchi o'rinni o'zgartirish uchun nimadir olib tashlaganingiz ma'qul buni qanday tushunasiz nimani olib tashlash kerakligini qarab turing bitta kichkinagina mashq bor kunim nimadan iborat degan mashq bu bu birinchidan sizni xotirangizga foyda ikkinchidan shunaqa hayotingizdagi ortiqcha narsalarni nimaligini tushunib olishga yordam beradi bir hafta bajariladi har kuni kechqurun kelasizda ro'yxat yozasiz qayerda bo'ldingiz kim bilan bo'ldingiz haligi пошаго yozish shart emas то ест man buyoqqa bordim mana shunaqa menudan buni tanladim u bu dedi dialog qilib kitob qilish shart emas просто yozasiz man ertalab turdim mana taksi chaqirdim ashua bordim bu bilan ko'rishdim u bilan ko'rishdim bu bilan buni suhbatlashdik uni buni там o'nta tamam. o'n beshta narsa bo'ladi bir kunda ro'yxatingizni ichida bir haftadan keyin ro'yxatlarni sinchiklab o'rganib chiqsangiz nimadir bo'ladiki har kuni siz bilan bo'lyapti lekin umuman sizga foydasi yo'q u narsa lekin ko'payib ketgan misol uchun qaysidir do'stingiz bilan har kun ko'rishyapsiz ikki soat uch soat vaqtingizni yeyapti bu вah foydasi yo'qda o'zi as to'g'ri do'stingiz lekin bir hafta bir marta ko'risa ham bo'laveradi hech narsa qilmaydi xuddi shunaqa narsani aniqlab turib sekin bitta bitta chiqarib tashlash kerak birdaniga emas yana bir marta sekin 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 shunaqa qilib hayotingini o'zgartirib olsangiz bo'lai shuning uchun intizomli bo'lish uchun birinchi o'rinda intizomli bo'laman ertaga trenirovkani boshlayman deb narsa qo'shishga shoshilmang to'xtab turing hammamiz bilamiz ertalab bir marta yugurganingizdan keyin ertasi kuni nima bo'lishini to'g'rimi xuddi shunga o'xshab nimadirlarni olib tashlab ko'ringchi birinchi может быть o'shandan yaxshi bo'lib ketadi ketdik дальше op ikkinhisi ko'pchilik yoqmaydigan narsalani yoqtiring bu nima degani deganian bir yana bitta o'tkazaylar qarang nima degani bu ko'pchilik odam ko'pchilik odam maqsadga urg'u beradi ya'ni kelajakda yashovchilar deyman dushanbichilar deyman unaqa insonn dushanbaga qoldiruvchilar kim taniydi dushanbachilar kim dushanbachi o'zi rahmat mana bunaqa narsa borda mana mani tanishim bor fitnesga aytaylik bir bir necha yildan <imitation> beri fitnesga chiqmoqchi besh yil bo'lib ketdi man давай keyingi oydan chiqaman dushanbadan chiqaman deydi oktyabrda hali ham chiqmadingmi desangiz ha yo'q yil tugashiga ikki uch oy qoldiyu tugab olsan keyin chiqaman deydi yili boshidan yangi o'sha doim qaysidir paytni kutadi boshina kutadi bu bu muammo nimadan kelib chiqadi o'zidan astina olganda shunaqa kichkinagina tadqiqot o'tkazilganki boshqa odamlar haqida o'ylatishgan odamlarga fmrt degan narsa bor bilsanglar magnitni rezonansni tomograf deydi bizni miyamizni onlayn formatda ko'rib turish imkonini beradi qoningizga kichkinagina suyuqlik jo'natiladi u suyuqlik sizga zarar qilmaydi lekin u magnitlashgan bo'ladi miyagizda qaysi joyda suyuqlik yurganini hisobga olib kompyuter ko'ra oladi sizni miyangizni qaysi joyi ishlayapti qaysi joyi aktiv qaysi joyi passiv endi boshqa odamlar haqida o'ylaganda odamni miyasini bitta bo'lagi aniq aytolmayman qaysi buni ham bir ko'rishinglar mumkin internetda bitta bo'lagi ishga tushgan o'zi haqida kelajagi o'zini tasavvur qilganda xuddi osha bo'lagi ishga tushgan ya'ni siz kelajakdagi o'zingizni boshqa inson sifatida qabul qilasiz odatda qanaqa ma'noda mana misol uchun tasavvur qilinglar bugun yakshanba emasda bugun juma tasavvur qilinglar juma kuni o'tiribsizlarda aytyapsizlar endi siqilib qoldinglar ozgina og'ayningizi chaqirdingiz o'tirdingiz dardingizni aytdingiz voy hayotni o'zgartirish kerak man ingliz til blan shug'ullanishim kerak ielt sakkiz yarim olsam hayotim zo'r bo'lib ketadi o'qishga kiraman kelib turib там bizn biznes qilaman qaysidir klubga qo'shilaman там bir narsa minaman va hokazo planlar qilyapsizlar qilyapsizlar ruhlandizdaligidan aytyapsizki bo'ldi man endi ingliz tili bilan shug'ullanaman faqat dushanbi faqat sababi nima siz hozir siz qilolmayapsiz u narsani siz hozir dangasasiz sizga tuyuladiki sizni dushanba kungi versiyangiz sizdan kuchliroq и e u dangasa emas shunaqa deb o'ylaysiz u dushanba kungi davron u e zo'r bola deysiz u ertalab turib ozonda yuguradi deysiz man hozir qilolayapman to'g'ri lekin o'sha odam u zo'r deysiz ya'ni o'zizni kelajagingizni yuklab qo'yadi kelajak kelganda nima bo'ladi u yana siz bo'lib chiqasiz qarasangiz yana keyingi dushanbadagi davron yana zo'r tuyulaveradi har shu yuraverasizlar bir birinni bir. orqanglardan <laughs> butun umr tushunyapsizmi bitta tushunishinglar kerak maqsadga o' e, tursin maqsadga maqsadga urg'u berish noto'g'ri narsa bu абсоlyuтно точно chunki maqsadga qarashinglar ke, kerak maqsadinglar bo'lishi kerak bu bor narsa lekin urg'uni har kuni qilishingiz kerak bo'lgan ishlarga berishingiz kerak kelajakka emas kelajakni o'ylayversangiz o'ylayversangiz o'shani o'zi to'yinib qoladi inson sportda shunaqa narsa borki перегорел deydi iszkammisizlar ya'ni misol uchun tatamiga chiqishdn oldin hayolinizda raqibingiz bilan urushni tasavvur qilaversangiz tasavvur qilasiz tatamiga chiqsangiz qo'l oyog'ingiz paxtaday bo'lib qoladi uryapsiz zarbangiz yo'q urib bo'lmayapti reaksiya yo'q charchab qolyapsiz bu narsani перегорел deydi ya'ni siz hayolingizni aylantiraverib haligi narsani уже energiyangizni yoqib yuborasizda tugi qisqasi miya уже ishlamaydi bu narsa shuning uchun orzu qilvermasdan nima qilish kerak конкретно har kuni qilishingiz kerak bo'lgan narsa misol uchun man там kelajakda dushanbadan borib haligi qilaman fitnesga chiqaman yoki fitnesga chiqib ikki soatdan shug'ullanaman ha zo'r narsa lekin ertaga ertalab turib besh minut badan tarbiya qilib qo'ying davron aka besh minutda nima o'zgaradi deyishingiz mumkin janoblar besh minutda ko'p narsa o'zgarishi mumkin ikki oydan keyin haligi besh minut badan tarbiya qilmasdan yura olmaydigan bo'lib qolasiz undan keyin haligi besh minut o'n minutga aylanadi yilni oxiriga yarim soat qirq minut to'xtamasdan har kuni shug'ullanadigan insonga aylanasiz shuning uchun super mayda kichkinagina shug'ullan misol uchun badan tarbiya qilgisi bor <laughs> lekin o'zini majburlolmay turganlar bormi rahmat sizlarga mana kichkinagina задание ertalab turib bitta отжимание qilinglar telefonni olishdan oldin eng qizig'i o'zinglarga aytinglar telefonimni olib koylayman zapret qilish kerak emas то запреtlarga miya сразу отраржение beradi ertasi kuni qilaolmaydigan qilib qo'yadi sizi telefonimni olaman hozir ko'raman tam telegramimi yoki ok, instagrammi lekin undan oldin bitta отжимания qilib qo'y dingda o'rtaga turing shundaq qilib turib bir ikki bo'ldi telefonni olib kovalaingi тоест отжимания keyin mazza qilasiz telefonni koyaylab haligi отжимания bilan mazza qilganingizni miyangiz bir biriga e, связ qilib qo'yadi an qilib qo'yadi keyinchalik отжижания qilishingiz osonlashadi keyin beshta qilasiz o'nta qilasiz yilni oxiriga shug'ullanyapsi sizi og'ayningiz bo'lsa ustingizdan kuladi boshida aytadiki <laughs> bitta отжимания qilyapsanm deydi man deydi bir soatdan kuniga ertadan shug'ullanaman deydi yil oxiriga hali ham qilmayapti turgan bola siz уже lekin bir soatdan shug'ullanya turgan bola shu paytda tushunyapsizmi farqi qarang shuning uchun tushunishingiz kerak qaranglar mana maqsad shunaqa narsada manda bitta kichkina tushuncha bor bu haqida man osh misolida keltirib beraman bir tovoq oshni olib kelib qo'yaman uni yeb bo'ladimi bir tovoq oshni yeb bo'ladimi технический iloji yo'q tovoq og'zingizga sig'maydi qoshiqdagi oshni yeysiz ahamiyat bering tovoqdagi osh hech kim yemaydi qoshiqdagi osh yeydi odam qoshiqdagi osh qoshiq og'ziga kiradi tushunyapsizlarmi то есть maqsadingizga erishib qolmaysiz har kuni kichkina qilgan narsangiz orqalida то есть har safar nima bo'ladi mana tovoqdagi osh kelsa tasavvur qiling maqsad uni iloji yo'qku nima qilasiz op qoshiq yeysiz bitta qoshiq bilan ish bitadi ikkinchisiga o'tasiz uchinchisiga o'tasiz va hokazo то ь birinchi qoshiq bilan oxirgi qoshiq tugagandan keyin maqsadga erishildi то есть birinchi harakatngiz biln oxirgi harakat sizi maqsadga olib keladi maqsadni tasavvur qilishingiz emas katta planlar qo'yishingiz emas конкретно harakatlarshuni shuni hisobiga tushunib oling odamlar harakatlarni yoqtirishmaydi har kuni qilish kerak bo'lgan shu bitta отжимание ikki bet kitob degan narsani tan olishmaydi lekin shunda kuch aslida chunki kuniga bittadan kitob o'qiyman deb orzu qilganda ertalab turib ikki betdan kitob o'qishni boshlagan inson ming marta afzal chunki bu orzusi hali erishadimi erishmaydimi bilib bo'lmaydi может bыт besh yil orzu qilib yuradi siz уже boshladingiz ishni shuning uchun maksimalni mayda ishdan boshlang agar intizomli bo'la olmayapsizmi nimadir olmayapsizmi может быть tovog'ingiz katta yoki qoshig'ingiz og'zigapti sig'mayapti sal kichikroq qoshiq oling tushunyapsizmi kichikroq bir betdan boshlang mana kitob o'qish foydasini bilib turib kitob o'qishga o'zin undo turganlar bormi majbur bir betdan o'qinglar plan qili qo'yinglar kalendarga bir bet bir bet kitob o'qib turib plus qo'yib bir bet kitob o'qib turib keyin ikki bet o'qiysiz keyin uch bet o'qiysiz uch to'rt oydan keyin o'n bet o'qiysiz kuniga har holda ish boshlanadi tushunyapsizlarmi <türüyor> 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 ho'p дальше endi kognitiv xatolarni bartaraf qiling nima degani qarab turinglr bitta narsani tushunishimiz kerak hammamiz odammiz hammamiz adashamiz любой odam adashadi Ab bu абсолютно точно bu narsani tan olmaydigan inson ham adashdi o'sha gapi bilan man adashmayman degan inson ham adashyapti ad. chunki adashadi bitta narsani tushunishinglar kerak mana ustoz tanlash jarayoniga ham bog'liq bu kognitiv xatolar hamma joyda bor va man gapirgan lyюbой gapni o'zinglar uchun tekshirib yuboringlar a davron gapiribdi de demak to'g'ri yo noto'g'ri bo'lishi ham mumkin borib bir tekshirib ko'rish kerak ssilkani qarash kerak haqiqatdan ham to'g'rimikan bu gap mantiqiy to'g'ri keladimi real hayotda ishlaydimi ishlamaydimi ha. tekshirib ko'rish kerak endi nima degani de kognitiv xatolar qarab turinglar sizlar o'zinglarni любой inson o'zini физический yoki aqliy chegarasini bilmaydi bu narsani tan olasizlarmi yo'qmi bilmadim ya'ni sizlarga tuyulishi mumkin men chegaram mana bitta o'z o'zi asli undan uzoqda yoki undan yaqinda bo'lish ehtimoli bor misol uchun ertalab turib 10 kilometr kross yuguraman deb orzu qilib qo'ydingiz o'zingizga yoki niyat qilib qo'ydingiz. qayerdan bilasiz 10 kilometr yugura olasizmi qatdan bilasiz 10 kilometr yugurganingizdan keyin 'z sizni organizigizga qanaqa ta'sir qiladi bu narsa haqida sizda ma'lumot yo'q chunki 10 kilometr kross ilgari yugurmagan bo'lishingiz mumkin yoki a may bolganman sportsmen bo'lganmanku yil o'tib ketdi u. besh olti yil oldingi organizm bilan hozirgi organizmni solishtirmayg odam bir oyda yo'qotadi formasini kera bo'lsa bu narsani man ko'rganman shuning uchun tushunishinglar kerak любой narsa любой maqsad testdan boshlanishi kerak yana bitta yani, ya'nibir yana bitta bo'ldi demak har qanaqa jarayonni test qilib ko'rishingiz kerak misol uchun ertaga bitta kitobni shundoq o'qib tugatamande keyin har kuni bittadan kitob o'qiyman demang siz oldin test qilib ko'ring qaysi siz uchun sizni kitob o'qish qobiliyatingiz qanchalik o'tiringda sekundaber yoqib ko'ring o'n bet o'qib ko'ring bunday qarang charchadingizmi charchamadingizmi zerikdingizmi zerikkan charchagan bo'lsangiz primerно osha o'n bet sizni bir kunlik norma hozirgi turishingiz tamom shunaqa qilib tekshirib ko'rishingiz kerak yoki ertalab yugurmoqchimisiz birinchi ertalab chiqish chiqib ko'ring o'zi test qilib ko'ring olasizmi ko'chaga kim chiqa chiqaolaydi ko'chaga ertalab turib anauni o'chirib дальше uxlashni davom ettiradi ko'pchilik to'g'rimi ertalab turib domni bir marta aylanib ko'ring 1 kilometr yugurib ko'ring ertasi kuni chiqqa qat demak 1 kilometr sal kamroq yana qo'shsa bo'ladi Srazu men 10 man o'n men 1 million dollar pul ishlayman kerak emas real hayotda test sinash kerak 1 million dollar pul ishlasa bo'ladi 10 kilometr yugursa ham bo'ladi har kuni bu narsani qiladigan insonlar ko'p siz mani tanishlarim orasida ham Rostu u darajagacha siz hali yetib bormagan bo'lish ehtimolingiz bor tshunyapsizmi bu mavhumiy narsalarga uchun biz qabul qila olmaymiz odatda qanaqa ma'noda bir million ishlay ishan ho'p nimaga stangaga nisbatan shunaqa tushuncha yo'q odamlarda kirib turib uch yuz kilo stangani ko'tarmaymizku hech qachon nimaga ko'tarmaymiz chunki bel yo nadrif bo'ladi yo yoki ko'tara olmaysiz ikki marta chirinasizda bunday qarayiz hech kim ko'rmagan bo'lsa ketasiz boshqacha to'g'rimi ya'ni sal boshlash jarayonida o'zinizn qattaligingizni test orqali tushunib olasiz ketdik bitta narsa bor mana bunaqa effekt bor Dunning Kruger effekti deyiladi 99 yilda Justin kruger bilan david Dunning degan inson kichkina tadqiqot o'tkazishgan kuchli professionalni o'zini qobiliyatlarini pasaytirish odati bor ekan va uni teskarisi endi boshlab qo'yganlar man любойni yolaman deyish odati bor ekan misol uchun mana ustozlar o'tiribdi menimcha aldashga yo'l qo'yishmasa kerak ingliz tiliga yangi kirgan beginnerlardan so'rasangiz IELTS nechchi nechi Ey, kamida 8.5 yarim deyiladi bilasizlarmi kim ahamiyat bergan shu narsaga to'qqiz deydi ba'zilar to'qqiz olaman deydi bir yildan keyindeydi to'qqiz olaman deydi hozir kecha boshladi уже progres zo'r deydi ustoz sizgacha yetib olaman deydi bir oydan keyin tushunyapsizlrmi besh yil o'n yil shug'ullangan insonga shu boshida sizga shunaqa tuyuladida bu narsa ya'ni siz uchun siz miyangiza ishlash jarayonida shunaqa xatoliklar bo'ladida va uni aksi advanced <laughs> levelga sal yuqoriroq ужj ali topshirish jarayonia kelib qolgan bolalar bilan gaplashib ko'ring gaplashib ko'ring so'rab ko'ring necha olasan desa ну где то bi yettiga mo'ljallab turibman deydi xudo xohlasa где то bir harakat qilsam может быть yetti yarim olarman deydi ular o'zini qobiliyatlariga более менее объективный baho bera oladi yangi kelgan bolalar beginerlar orasida eng katta eng ko'p foizlar eng ko'p foiz to'qqiz olganlar eng ko'p foiz олимпийский medallarni yutganlar endi boshlaganlar orasida bo'ladi hammasi chempion o'sha yigirmata odam kiradida hammasi olimpiйский chempion bo'ladi hayolida albatta bu narsa kognitiv xato dannin kruger effekti deyiladi ya'ni biz boshida o'zimizga katta baho berib yuborish ehtimolimiz doim bor shu narsani tushunishingiz kerak противовес bo'lib qolgani yaxshi ya'ni mabodo samolyotga chiqadigan bo'lsanglar parashyutinglar orqanglarda turgan maqulroq samolyot qulamasa kerak majoziy ma'noda hozir haqiqiy samolyot haqida gapirmayman hayot haqida gapiryapman samolyot qulamaslik ehtimoli katta lekin mabodo qulab qolsa parashyut sizda bo'ladi man doim aytaman v y parasyut inson deyman qulamaydiku qayerdan bilasan san qatrdan bilasan nima bo'ladi ertaga hech okay, uh, uh, <laughs> kim bilmaydi ko'pchilik ishonadi turli xil motivatorlarga yoki aytaylik mana biznes trenerlarga qanaqa ma'noda aytaylik davay ol ellik ming dollar ol bu yoqqa tiksang katta o'ylasang katta bo'ladi va hokazo ho'p pandemiya ikki ming o'n to'qqizinchi yil dekabrda qaterda edi o'sha biznes trenerlar kim aytgan pandemiya bo'ladi ozgina pulingni зaniчhka qilib qo'y yoki boshqa narsabiror kishi aytganmi biro hech kim aytmagan hamma sindi o'sha odamlar quloq solgan insonlar sindi ko'p tar olganda biznesga tikkan pulni bo'ldi ketdi shu bilan yopildi ho'p qog'oz narxini eshityapsizlarmi hozir dollar haqida gapirmayapman oфиснiy qog'oz qalay <laughs> ko'tarildimi qani qaysi guru aytdi sizlarga shu narsa bo'ladi kim internetda shundan oldin chiqib turib voy tayyorlanib tur hech kim aytmagan chunki ular ham o'zi osmonda tushiribdi hayotiglarni sindirib qo'yishiglar mumkin motivatsiyaga ishonib bitta narsani tushuninglar parash doim orqada bo'lishi kerak doim plan b bo'lishi kerak doim tushunishinglar kerak qaterda sizlar qayerda turibsizlar oyog'da yerda qattiq turish kerak muvozanat ushlash kerak miyani ishlatish kerak bekordan bekor berilmagan insonga bu narsa kallani ishlatmasangiz bo'lmaydi shuning uchun tushuninglar mana bu effektga effektgamana bu effektga tovba be'ib qolmanglar siz o'zingizni qobiliyatlaringizni man aytmoqchimanki pasaytirish kerak demoqchi emasman million dollar ishlasa bo'ladimi yana bir marta aytaman ha iloji bor man kamida o'n kishini taniyman mani atrofimda bor bu insonlar yuqori natijalarni ko'rsatsa bo'ladimi albatta bo'ladi bu narsani iloji bor inson qilai просто buning uchun hayol joyida ko'z katta katta ochilgan va yerda turishi kerak orzu qil osmonda uchgan bilan ish bitmagan hech qachon bitmaydi shu narsani o'zinglar uchun tushunib olsanglar bu sizlarga manimcha o'sha intizomga bo'lgan yo'lni ochib bersa kerak shu ha hop у нас ravshan aka vaqtimiz qancha vaqtimiz bor savollar bo'lsa hozir bo'masa i а сейчас что у потом вопрос bo'ldi bo'ldi потомa bho'p kimda qanaqa savollar bor ek yordam tegishi uchun nima qilish kerak ho'p endi mana bunaqa vaqtga bog'liq misol uchun bir haftadan keyin sizlarga ingliz tili kerak bo'lsa superman yordam berolmay yoki bir oydan keyin bizda mnemonikada mnemonikada shunaqaki ingliz tilini o'rganish yoki til o'rganish usullariga bog'liq misol uchun kлассический usul bor mana o'quv markazlarida o'rganasizlar unaqa qilib turli xil ruslarni yodlaysizlar turli xil o'chabniklardan lardan упражненияla bajarasizlar qayerdadir so'z qoldiriladi so'z qo'yasizlar i so'z boyligini oshirasizlar aynan so'z boyligini oshirishda nimonika yordam beradi misol uchun bizni kurator bor xoja degan A 1 soati yo' 107 daqiqada 408 ta so'z eslab qoldi tarjimasi va bilan, ya'ni talaffuzi bilan qayta tekshirilganda bir necha soatdan keyin o'n ikkitasida adashdi xolos yuqori natijada o'ylab ko'ringlar прост bir ikki soat o'tirib to'rt yuzta so'z yodlab qo'yadi bu degani o'n kun ikki soatdan o'tirsa to'rt mingta so'z bo'ldi u общий bir yarim yil ikki yillik narada o' ko'pchilik uchun o'n kunda bityapti yana ham u aynan shu biz beradigan so'z yodlash metodikasi bilan yaqinda shug'ullanishni boshladi endi vaqt kerak vaqt kerak ko'pchilik uchun qiyin tuyuladi boshida sababi juda oddiy o'qish ham qiyin tuyulgan boshida bizga haligi ilgari qilmaganimizni hisobiga lekin so'z boyligini oshirishga eng tez usul shu eng oson emas eng oson usul emas eng tezi ha bir oy ikki oy shug'ullansangiz o'n barobar kamida tezroq eslab qola olasiz so'zni tarjimasini talaffuzini va hokazo и long termga odatda то есть odatdagidan uzoqroqqa qoladi bir ikki marta takrorlasangiz вообще qolib ketadi shu bilan shunaqa nmo bilan shu narsani tortsa bo'ladi xolos shu asosan kurs borasida raqam yozib olinglar to'qson to'qqiz yoki super med nuqta uzga kirsanglar shu raqamlar turadito' yetti yuz yigirma oltiyigirma yetti nol besh hamma ma'lumotni berishadi yo qo'shib ham qo'yishadi kerk youtube rm ingliz tilini qanaqr

manga ingliz tili kerak emas qanaqa ma'noda manga o'zimni bor ingliz tili manga yetarli то ест man kitob o'qiymanmi o'qiyman biroa ko'ramanmi ha ko'raman tushunaman yetarlicha high emas mani ingliz tilim qanaqa bir yuqori darajada arz topshirsam точно oltiy ham ololmayman katta ehtimol bilan chunki so'zlarni noto'g'ri qilaman biroz so'z boyligim bor o'zimga yarasha shuni hisobiga u metodni sinashimni sababi shundaki mobodo ishlaydigan bo'lsa ha ishlarekan deyman keyinchalik boshqa odam bilanan bir yurib beramand hali yo'lni agar chuqur bo'lsa tushib ketaman qaytib kelay kelib bormingr chuqur bor ekan boshqalarga ham foyda bo'lsin deyapmand man garvardga kirish niyatim yo'q al solish niyatim yo'q ingliz tili shu bilan kerak emas manga hech qayeqa o'qishga ham kirmayman точно bu narsa shuning uchun o'rganyapman ikki oyda nima bilindi hech narsa bilinmadi hali faqatgina ingliz tilini sal boshqacharoq eshityapman sal nyuanslar borki man ilgari eshitmagan so'zlarim ilgari eshitmagan ingliz tilida mana native speakerlar gapirganda ilgari eshitmagan qanaqadir joylar qulog'imga ilinishni boshlab qoldi hozir yoki manga shunaqa tuyulai turgan bo'lishi ham mumkin yana savol orqa yogdan okay. stress aha stressda kimda stress hozir kim bo'lyapti bormi shunaqa odamlar voy hamma narsa ikkita lekin kimda stress kim millioner yaxshi ho'p qaranglar stressdan chiqib ketishni zo'r yo'li bor birinchi o'rinda bitta narsani tushundingiz stressn si ham turlari bo'ladi tasodifga alingan ikkini ko'rganmisizlar да ko'rgan bo'lsanglar stress turlarini farqlab bergana bu yerda shunaqaki stress foydalisi bor zararlisi bor agar mobodo haqiqiy depressiyaga tushib qolgan bo'lsangiz shunaqa narsaga uchrashingiz mumkin markaziy asab tizimini zo'riqishi bor asteniзация nervniй sistema deydi u yomon narsa siz na diqqatingizni jamla olaysiz na to'g'ri uxla olasiz qa sekin sekin разрушения qarab ketasiz erta o'ylaysiz qo'pol qilib aytganda judayam yomon narsa shuning uchun mobo stressga tushangiz neyropsixolog yoki bir professionalga uchraganingiz yaxshi instagramdagi men psixologman deganlarga uchramang iloji bo'lsa to'rt oy kursda o'qib turib to'rt oy kursda o'qigan inson psixolog emas o'n yil o'n bir yil kamida undan tashqari yana besh olti yil klinkiy praktikasi bo'lishi kerak o'sha inson psixolog qolgani в просто kitob o'qigan diletantlar o'shanaqa odamni oldiga borasiz tekshiradi keyin qanaqadir pear yozib beradi bo'lgan bu narsa mani shogirdlarimdan bo'lgan shu darajaga borib qolasanki kitob ham o'qiy o'qiyolmay qolishing mumkin stressdada bu bir agar mobodo yana bitta tomoni bor odam bitta narsani ikki barobarda o'yla olmaydi то есть ikkita narsani birdaniga o'yla olmaydi aniqroq siz nimadir bilan band bo'lsangiz stressga kam tushasiz man umuman stressga Ma tushmayman umuman tusishi <mimküm> mumkin man esl olmayman просто qachon tusganman mobodo tushsam ham ertasi kuni unutilib ketadi haligi yosh bola bo'ladiku bilasizmi hozir yig'laydi keyin men aldasangiz hayoli ketadi xuddi shunaqa man hayolim doim ishda işte yoki e nimadadirda ish ko'p stressga tushishga çuske... joy qolmaydi проsta miyamda tomom e, bu bitta yo'llardan bittasi то есть qanaqadir maqsadingiz bo'lishi kerak yoki doim qilib turadigan ishingiz bo'lishi kerak stress bo'lsa ham bo'ladida davom ettiraverasiz yo'qolib ketadi o'zidan shu oz. yana savol o'sha kelajakni o'ylabanaqaimiz kerak tushundim shunga mani bitta ideam bor ekio'shi rasmi yopib sizdan moqchedim mana masalan biz odamlar hech kim bilmaydida что bugun besh minut nima bo'lishini har safar bugunimiz bilan yashashimiz kerak' inson bugunni o'ylab yashashi kerak hech kim bilmaydi osd narsa biz uchun hech narsani anglaymayd shunabugun bilan yasha ho'p bunga qo'shimcha qilish kerak rejeng bo'lsinu bugunni o'yla desak to'g'riroq bo'ladi то есть faqat bugun bilan yashab ertani o'ylamaslik ham noto'g'ri endi qaranglar ko'rpaga qarab oyoq uzatiladida misol uchun bunday atrofizga qaraysizda qo'linizga olish imkoniyati bo'lgan narsa bilan yurasizda hayotda misol million dollar pulingiz bo'lmasa no? katta proyekt qilaolmaysiz yoki kimdandir olishingiz kerak bo'yingiz bir yuz ellik bo'lsa katta basketboldi uzr тоесть yo'l to'siladi shuning uchun qaraladida holatga qarab yashaladi o'z o'zi faqat bugun bilan yashay yo ya, ya, точно yuz foiz maqsadda o'ylama deyilgani yo'q bugun да urg'uni bunga bermanglak demoqchiman xolos odatda urg'uni mana shu kundalik qilishimiz kerak bo'lgan ishda işte, saqlaganimiz sal ma'qulroq bu ratsionalnist deyiladi bu narsa odam hayoli joyida osmonda uchmayapti ish bajaryapti qanaqa bo'ladi odatda mana bunaqa balans ushlasanglar bo'ladi har kuni ish bajaryapsizlar o'zinglarni planinilarda borishni shu bo'sh vaqtinglarda o'sha orzuinglarni qilaveringlar alohida orzu orzu time qilib <laughs> qo'ingla orzu vaqt bo'lsa yigirma daqiqa o'n daqiqa o'tirib orzu qilib vay mana bunaqa bo'ladi mana bunaqa moshina minaman bo'ldi ketdi ishga deb keyin ishga sho'ng'ilish kerakda сразу shunaqa narsani odat qilib qolish kerak manimcha

endi atomic habits haqida u ilmiy kitob emas o'zi aslini olganda avtor ilmiy kitob deb aytgan bo'lishi mumkin да то есть o'zini xulosasini keltirganda baribir ichida ko'p narsaga aytiz ilmiy конкретны isbotlarni keltirmagan bu birinchi moment ikkinchi narsa odam o'ziga bog'liq ikki kunda nimadir o'tib ketmaydi agar ko'p yillab qilgan bo'lsangiz yaqinda shakllangan odat bo'lsa ha qaytib qolishi mumkin shuning uchun qilishingiz kerak bo'lgan narsa shundan iboratki yengil qilib ko'rasiz boshidan boshlash jarayonini ya'ni ilgargi h etapdan yengilroq etapdan boshlab ko'rasiz agar yaxshi bo'lsa дальше mana shu tez bir haftadan keyia qaytib olsangiz kerak eski holatga kamroqdan boshlagan yaxshi lekin to'g'ri misol uchun shtangiz sizda yuz kiloni ko'targansiz o'n marta o'n marta yoki ikki yuz kiloni ko'targansiz bir hafta ikki haftadan keyib turib сразу kki yuz kiloni ko'tarsangiz разрыв мыш bo'lishi mumkin biron bo'lishi mumkin sekin o'ziz sinaysizda razminka qilib oltmish olib ko'rasiz yuzni olib ko'rasiz keyin eski holatingizni yana bir marta ko'tarib ko'rasiz shunaqa qilib test qilib ko'rish kerak haligi srazu ilgari holatga qaytmayida yengildan boshlay endi har xil misol uchun man mana замятка usulini tashlab qo'ydim qanaqa bir kun qoldirib yubordim orada ertasi kuni yana uch soatda boshlabyubordim ko'nglim oynayapti to'g'risi usuldan iloji yo'q yana bir yarim yil chidash kerak ha bir yarim yil birinchi etap shudan iboratki ya'ni bizani hammamizi atrofimizda shunaqa insonlar bor deylik ingliz til kurslarga yoki kurslariga borish uchun yoki oilaviy sharoit ko'tarayi yoki ota onasidan pul so'rash ua va o'zigamaul ko'radi demak internetda yetarlicha resurslar bor keyin boshlaydi boaydi bir haftadan keyin so'rasangiz u aytadi muammo so'zldedi ya'ni so'zni yaxshi yoa

studentmi farqi yo'q ortiqcha pul to'plab qo'yib kelib beryaptimi demak shu puli bor kimdadir nonga puli bo'lmaydi shunaqa odamlar ham bor то kurs non emas kurs suv emas kursga chiqmay bemalol yashab butun umr yashab kerak bo'lsa muvaffaqiyatga ham erishasizo'z aslida ortiqcha pulingiz bo'lsa ustozni oldiga kelgan ma'qul sababi yo'lingizni tezlashtirib beradi inson ayrim xatolarni qilmaysiz ustoz tufayli lekin man doim aytaman vey inson deyman oxirgi pulingga qarz olib kursga qatnashma bu ahmoqlik o'zi haligi nima shimni sotib kursga kelish tushunyapsizmi ma manda man shunaqa bo'lganki mana muso degan shogirdim bor tt degan kurs qilganmiz onlayn qimmat kurs bo'lgan pandemiya o'rtasi telefon sotibdi iphone xni sotib kursga to'lov qilyapti qilyaptie jinni dedim bor telefoningi qaytarib ol bepul o'qi vah shunaqa narsalar bo'ladida shuning uchun odam mana puli yo'qlar uchun ochiq ochiq gapiryapman self study uchun informatsiya bor chidasangiz shug'ula <gallanasi>, lekin shunisi ham bor qiyin tabiiy man tashlab qo'yapti deb aytyapsiz o'zlari tashlayapti o'zi tashlaydiku odam to'g'rimi tashamaslik kerak taom shunda oxiri ko'rinadida qiyin sel stady kamida bir ikki barobar uch barbar qisqaroq uzunroq yo'l sababi noto'g'riligini yo not to'g'riligini bila olmaysiz ko'p narsani ustoz yo'qda ayta olmaydi bu to'g'ri bu noto'g'ri deyolmaydi уже o'tib olgan odam yo'qda lekin pul yo'q bo'lsa shu yo'l chunki nimonikadan man xuddi shunaqa qilib boshlaganman maninam ustozim bo'lgan rossiya rekordini o'rnatganimdan keyin o'sha jarayonlarda ham manga bir kishi hech narsani o'rgatmaganda man o'zim bilib bir narsani qilib o'rganib qayerdandir agda ag'da olib yurganmanda shu darajaga chiqsa bo'ladi qilsa bo'ladi pul bo'lmasa pul sarflab sarflash shart emas kursga kurs ortiqcha sha kursga puli bor odam borib qatnashishi kerakda shu lekin tez yo'lni qidirmang tez yo'lni qidirib lavushga kirib qolasiz undan ko'ra qiyin bo'lishini tan oling bo'ldi qiyin bo'lar ekan lekin qilish kerak deb boring o'sha narsa bilan keyin наоборот sal yengilroq tuyuladi chunki siz tayyor bo'lgansiz qiyinli sizni hayron qoldirmaydi bunaqashu yana savollar aka hozir to'xtab turing bermaganlar bormi <imitation> savol ns'moqhi dimmisoluchun hozir deyarli burda hamma student maktab bor yoki institut bor hamma narsani kurs bor misol ingliz tili ingliz tilian keyin uyga bori to'g'ri taqsimlash bo'yichahop endi kitob tavsiya qilay ruscha tushunasizmi maksim darofeev yozib ybolring максim дорофеев дjidайские техники дjidайские техники yaxshi kitob lekin qiyin ozgina tushunishga sal qiyinroq hop mani tavsiyam qisqacha hech qachon mana bunaqa ketma ket rejalashtirishga o'tmang to'qqizdaagda bo'laman o'n birda abet qilaman o'n bir yarimda bu bilan ko'rishaman va hokazo bu bu narsa жесткий жесткий менеджмент жесткий tiйм meneдjment deyiladi и гибкий tie meneдjment bor то есть egiluvchan иhali egiluvchan emas ho'p ya'ni tasavvur qiling siz mn haligi tadbirkorman yoki qat davlatda ishlayman yoki boshqa birorta ish qilamanda man shu жесткий таn bilan shug'ullanyapman soat to'qqizda ofisga keldim majlis boshlig'i bilan o'nda uchrashuvim bor bir kishi bilan o'n birda оbед va yozib chiqqanman o'zimcha ishlaydi deb o'ylayapman haligi narsani ertad nima bo'ladi birinchidan man sizga aytdam o'zbekistonda majlis vaqtida boshlanmaganham boshlanmaydi ham shu narsani tushunishingiz kerak то to'qqizda siz erta kelsangiz hamma kech qoladi kimdir so'kishtadi bir soatda o'nda tugaydi deb o'ylagansiz o'nga bir kishini chaqirib qo'ygansiz tugamaydi o'ndan o'n birgacha cho'ziladi yoki har holda ehtimol bor bunaqa katta haligi odamni kuttirib qo'yasizmi uni hisobiga u bilan ko'proq vaqt o'tkazasiz kutdiam deyli kutganingiz rahmat dediz u bilan shug'ullanib qarasangiz u yerdagishu ochiq qolib ketdigiz abetingiz surilib ketdi haligi vaqtga ulguroq qilib bo'lmaydida bu narsani bunaqa narsalar qayerda ishlaydi davlat strukturalarida ishlaydi maktabda ishlaydi universitetda ishlaydi jinnixonalarda ishlaydi o'xshash joylar to'g'rimi to'g'rimiahamiyat berng o'shani aytyapmanda man aytmoqchimanki man aytmoqchiman real hayotda жесткийt bilan gbi grafikka bir biriga bog'lash kerak misol uchun man meritga man bugun soat beshda kelishim kerak di bu mani жесткий обязанностиm bo'lgan chunki mana man ravshanga va'da berib qo'ygan bo'ldi mana mansh kelaman vaqtimni ajratganman soat beshda man kimga telefon qilgan bo'lsa muamado bugun man aytganman yo'q vaqtim yo'q man mana shu soat soat eshda mana shunaqa bugun ko'risha olmaymiz deb отмен qilib qo'ygann sababi shu yerda bo'lishim kerak va hokazo shunga o'xshagan ayrim vstrechalaringlarni kimdir bilan ko'rishlarini жесткий ramkalari bo'lishi kerak o'n ikkidami o'n ikkida vaqtida kelish kerakmi kelish kerak vebinarim bormi vebinar ertaga sharqshunoslik soat o'n to'rt nol nolda misol uchun uchrashuvimiz bor studentlar bilan uchrashuv bormi bor demak borish kerak shuye bo, va hokazo va qolganlari задачникda turadi manda ko'rgan bo'lsanglar stikerlar ishlataman stikerlar zaдачнiklarn bunday qarayman tanlayman bo'sh vaqtimda qaysi birini bajarishim kerak bo'lsa tars o'hani bajaraman stiker olib tashlayman otib yuboama bajarib bitta bitta o'yinga o'xshaydi gemifikatsiyada u man o'yin elementlarini qo'shib qo'yganman o'zim uchun zo'r ishlaydi shu narsa chunki bilmaysiz siz qanaqa bo'lib ketadi hayot nima bo'lib ketadi ertaga probкаda тurib qolasizmi moshinangiz buzilib qoladimi kasal bo'ib qolasizmi va hokazo жесткий ishlamaydi hayot sizni yo'lingizga yurmaydida chunki uni o'zini planlari bo'ladida odamlar ham har xilda shu shuning uchun o'sha kitobni o'qing ichida batafsilroq tushuntirilgan lekin yana bir marta sal murakkabroq tushunish iloji bo'lsa ikki marta o'qib chiqing yana savol savolngugtlarnyo'q man ingliz tilini lug'atlarni yodlamaganman bilmadim to'g'risi bu haqida biz ko'p gaplashamiz ravshan bilan да ну не совсем понятно с чем это связано buni aytishi bo'yicha man kino ko'rardim ko'p ingliz tilida shuni hisobiga inglizcha kitoblar o'qib turaman lekin endi bunaqada aytaylik kimda rus tili birinchi tili rahmat kimda o'zbek tili birinchi tili qarab turinglar mana ularga ham bularga ham tushuntirib beraman misol uchun mana svet yoki nur qo'limga nur tushyapti svet ham nur ham yoshligingizda lug'at yodlamagansizlarku bilasizlar svetligini yoki nurligini kontekstdan bilinadida ko'p narsa misol uchun kitob o'qisangiz ham sekin sekin принцип ayrim narsalarni tushunasiz tushunasizm hello yoki hi how are you what's your name degan so'zlarni kinolardan biladi lюboй odam biladigan so'zlarda ular har holda ko'pchilik biladi misol uchun hello desa san kursga chiqqan ekansan demaydi hech kim u birisi biladi bu gapni hello ha demak bu salom ekan тоесть lug'atni olib yodlamagan lug'atni olib yodlamagan so'zlarimiz ko'p bizni t ingliz mana yuz foiz lug'atda yodlagan so'zlaringar bo'lmaydi sizlarda qaysidir qismi там yigirma foiz o'n besh foizi просто так informatsiya sifatida yodlanib qoladi o'zidan o'z xuddi shunaqa bu гармоничны yodlash sifatida bo'lsa kerak may lekin yodlamaganman foydali i qaysi paytda qilingan dars hem unumliroq masalan kechroq o'n ikkiu o'tirib turib dars qilinganmiho'p endi uyqu borasida uyquni kamaytirmang normal holat emas mana bizning miyamizda betaamioid degan shunaqa moddalar bor ularni to'planishi oxir oqibat Alzheimer yoki demensiyaga olib keladi tupoy <tipa> bo'lib qolasiza tamam. so, bolangizni ham tanimaysiz shu darajada miya ketadi uh, buni eng tez oshiruvchi vitaminodlarni eng tez to'lai to'plash uchun bitta yo'l bor kamroq uxlash demen to'g'ri yo'l kamroq uxlash nima degani me'yorizdan kamroq nazarda tutilyapti hammani me'yori har xil insonni organizmi bekorga sakkiz soat olti soat sakkiz soat paytida uxlash uxlash bekorchilik emas ahamiyat beringlar kimdir hozir xursand alo Ma dada man bekortushumas ekanman man aytmoqchimanki man ki. uyquni me'yori bor va siz qilmagansiz bu narsani Siz siz odamni boshiga u narsan mana shuncha uxlaydi demagansiz tushunyapsizmi то есть bizni qo'limizda emasda bu narsa shuning uchun uxlash kerak все haligi chepa paytlarda a misol uchun ko'p ish bo'lib ketgan paytda man to'rt soat besh soat uxlab yuraveraman bor bunaqalar lekin bu davomiy emas <muchas> man iloji boricha sakkiz soat uxlashga harakat qilaman mani me'yorim man sakkiz soat uxlasam man ellikta ishni bitiraman kuniga to'rt soat uxlasam to'rt soat zapas bo'lsa ham man o'nta ishni zo'rg'a bitiraman nimadir qayeradir unutib qo'yib nimadir не то yozib yborib kimgadir не то qilib qo'yaman asabim buzilibdi charchaganimda va hokazo shuning uchun me'yorda uxlash kerak mani nazarimda insoni me'yori soat yoki shu atrofida tam olti yetti bo'lib qolishi mumkin va hokazo mani tanishlarim yo'q to'rt besh soat стабилni uxlaydigan uxlayman deydiganlar bor uxlamaydi точно shui man taniman dan aytmoqchimanki yoki uxlayman deb o'ylaydimi bilmadim nimadir bo'lgan qisqasi man o'qishni unumdorligiga <laughs> uyqu to'g'ridan to'g'ri qiladi ko'pchilik voy uyqudan qirqish kerak xuddi qolgan vaqtni sekundiga sekundigacha ishlatilyaptida hal vaqt qolmaganda uyqudan qirqish kerak kerakпрям hayol <laughs> <laughs> bu bahona bu oiladan olib tashlay ozgina vaqtni sal kamroq ko'chada yuring internetda oi telefon o'ynamang tamom vip ko'ryapsizmi qancha ko'p narsa chiqib ketyapti uyqudan qirqish eng oxirgi narsa вообще iloji bo'lmasa qirqiladi а так boshqa yo'lni topish kerak chunki u yuz foiz zarar это абсолютно точно bu narsani izlanib buni teskarisini isbotlasanglar <laughs> nobel olasizlar <laughs> o'sha bu bu давным давно hamma bilgan hamma isbotlamagan narsa bunga qarshi qanaqa gaplar chiqishi mumkin ha endi individual holatlar bo'lishi mumkin kimgadir besh soat yetar ну там bir milliontadan bitta lekin siz tabiiy unaqa bo'lmasangiz bunaqa bo'lishga harakat qilish kerak emas shunaqa ekan tamom eshteyn o'n soat uxlagan mansuqu anaqadabitta video ko'rib qoldim kamroq uxlaydi misol uchun ikki soat uch soat uxlagan deb aytishadi bu значит noto'g'ri narsa to'g'rimi Daha da da yırt ikisiyle yakınlayan videolar var. Az, az. Sağ verme bir yarıma geldim, aslan, kitap var mı? Ne buyum benim? Aha, silahı İki de yolu var. Değil mana anne? Karasını he сейчас смотрите mana man hozir halig shunaq qilib chiqaman rahmat mana misol uchun да daniel pink mana kitobni olasizlarda orqasini ochasizlar ko'ryapsizlarmi yo'q orqasida ссылка bo'ladi bo'ladi тоесть kitobni ichida yozilgan faktlarni tadqiqotlarga сылка bo'ladi originallariga yoki qaysi kitobdan yoki qaysi insonni gapidan bu informatsiya olingani haqida u yerga havola berib qo'yadi avtor <laughs> shu kitoblar ilmiy haqiqiy kitoblar chunki avtor o'zi orqasiga qoldiryaptida v mani tekshirib ko'r deyapti gapimga ishonma deyapti ahamiyat beringlar то есть bu честность keyin mana bunaqa kitoblar bor <laughs> mana mana bu danielkniman yuz foiz orqasiga сilka bo'lishi kerakточно mana ko'ryapsizlarmi qancha сilkalar mana ikki yuzi ikki yuzi uch yuz o'ttiz to'rtinchi silka ahamiyat beringlar ketdi mana это bitta да это очень много тут chunki bu inson mana bu inson nobel tushunishingiz uchun haqiqiy olim buni kitobini olib ishonmadinglar gapiga orqasidan siлкаni topib tekshira olasiz ko'ryapsizlarmi то есть ochiqyi ochiqlikda bu mana kurpathevni bitta muammolir bor bu ссылка bermaydi ichidagi tadqiqotlarni lekin topib tekshirib olishingiz mumkin buni bitta shu shunga севонаука deyiladi mana gap tugaganda сразу bundaa <gülüyoruz> bu kitobni sifatni сразу pasaytirib yborishi mumkin man odatda lekin tavsiya qilaman buni o'qishni ko'rpatov o'qish sababi boshlang'ich bilimlarni miya haqida bera oladi ichidagi narsani tekshirishingiz mumkin haligi qanaqa ma'no ssilka bermasa ham haligi lekin haqiqiy yaxshi kitoblarni fakt yoki fakt emasligini orqasidagi ssilkalar orqali tekshiriladi orqasidagi ssilkalarni beriladi yoki retsenziyalar bo'lishi mumkin va hokazo shu bunday qilsanglar bo'ladi qara pomidor taymeri birinchidan e, taymer taymerni moodoldingmi bering hozir sotamiz faat bata batareya bo'lsa nima qilaman bakr bo'ldi Mana. E, men telefonda bor edi mayli qaranglar E, bo'ldi mana rahmat haligi pomidor usulini ko'rmagan bo'lsanglar youtubedan informatsiya qidirib ko'rishingiz pomidor degani yigirma besh daqiqadan vaqtlarni bloklab ishlash degan misol uchun man aytaman yuzta tortina olasanmi deyman kim yuzta tortina oladi birdaniga hech kim tortina olmaydi oramizda katta ehtimol u o'ta kuchli professionallar ham bitta chiqishda yuzta tortina olmaydi qiyin masalada man misol uchun sportsmen bo'lib yurgan paytlarim ham yigirma besh marta tortinardim tekis chiroyli yigirma besh marta uyog'iga qo'l ko'tarmasdi ko'tarmasdiman endi lekin o'nta tortinib bir minut dam olib o'nta tortinib yuzta tortinsa bo'ladi bir donnalik narsani tepaga olib chiqa olasizlarmi bu yoqqa yo'q deysizlar to'g'rimi lekin agar bir tonnani ellik kilolga bo'lib chiqsak yigirmata chiqib tushshda bir tonani tepaga olib chiqib olasizlar bu yerda ham shunaqa katta ishni pomidorlarga bo'lish juda ham yaxshi sizga bitta tavsiyam taymeringiz bo'lsa qarab qarab turing ko'zizi oldi taymer o'chmasligi kerak chunki endi ishga kirishganda ti deydi chalg'iysizda bunday qaraysizda misol uchun yigirma bir yigirma ikki daqiqa bo'lib qoldi uch daqiqa qoldi ishni yakunlashga tayyorlanasiz shuni shunaqa qilishingiz kerak yakunlashga yoki pomidorni kattalashtirib qo'ying misol uchun qirq minutdan ishlang sizga shunaqa to'g'ri kelishi mumkin yoki o'n besh minutdan ishlang kimgadir yigirma besh minut erinyab turgan bo'lsanglar o'n besh minut ishlab orada uch minut dam olishinglar mumkin то ес miyai aldaysizlarda ikki soa dars qilishinglar kerak tasavvur qilinglar ikki soatku ikki soat emas u ko'pchilik uchun voy do ikki soat armageddon bo'ladi hozir va hokazo miya shunaqa deydida sizni qo'rqitadi siz nima qilasiz kki soat emas yigirma beshdaqiqa ishlayman deysiz o'zigizga o'zigiz keyin dam olaman taymer qo'yasiz deb bosasiz ketdi то есть undash osonroq bo'ladida besh minut dam olasiz keyin keyingi yigirma besh daqiqa besh minut dam olasiz keyingi va hokazo kattalashtirib ko'ring pomidor yoki пrosta oldingizga qo'yib qo'ying ko'rinsin ekranni o'chirmang shubekan qaysi nima nimaa ismi nima edi avtorini brayan treysiymi bryan treysiy bran treysiy o'qishni tavsiya qilmayman o'qib ko'ringlar qaranglar mana treysiy napoleon hil kiyasaki yana kim bor m mana shu atrofda sensera несы не кури вот это все да туда сюда короче qaranglar bitta narsa borda Uh, bu kitoblar boshlanish uchun soddaligi bo'yicha в insip o'qisa bo'ladi lekin ichidagi narsani so'roq ostiga qo'yib qo'yganinglar juda ham ma'qul ayniqsa napolion him hayotinglar sinadi <laughs> man juda ko'p singan odamlarni ko'rganman u shunaqa qilib qo'yadika haligi kitoblar oyog'i tagiga emas yulduzga qarab ketadigan bo'lib qolasiz tar tarstars yugurasiz bilmaysizku o'n metrdan keyin ariq kelyapti katta ha u hozir shu yulduzga yetib boraman jar kelyapti yoki armaturalar chiqib turibdi misol uchun bilmaysiz qarash kerakda sal osmonda shu shu tomoni ham qarab qarab yurib yurib to'xtab qarab qo'yish kerakd ha demak to'g'ri ketyapman yana yana oyoq' tagiga qarash kerak вот тоshuning uchun u kitobni man o'qishni uncha tavsiya qilmayman lekin bir o'qib ko'ring ichidan qaysidir misllari anaqalari sizga foydali man tresingni o'qiganmanozim ам двадцать один yigirm ir yigirma bir hamma joyda kitobini o'qiganman msol zona komfortdan chiqishini va hokazo maktab payti edi почти shunaqa bir o'qib ko'ring может lekin treysi yozgan ekan demak to'g'ri ekan demangda o'ylanib ko'ring gaplari o'shu to'g'ri taktika bo'ladi yana savol savol bermaganlar savol tug'ma iste'dod haqida ho'p tug'ma iste'dod bor shuni ayta olayman xolos wow. tug'ma iste'dod degani то есть talant deyilyapti bu yerda mana bunaqa ko'pchilik o'ylaydi to'qson to'qqiz foiz mehnat bir foiz talant terim pirim mani nazarimda teskari odatda este'dod judayam katta rol o'ynaydi ishonaring man misol qilib keltirib berishim mumkin есть маленький flipдбольшойвсе это можно выключить и поднять вообще на самом деле или там сзади кто то есть bo'ladimi это большой liphat да bo'ladi shu ham marker berag'ol bo'ldi bo'ldi thank youqopo qarab turinglar sport ya'ni mnemonika misolida keltirib beraman hayotda yuboй holatda shu narsa ishlaydi lekin shunaqa narsa borki tasavvur qilinglar odamlar har bitta kalla bitta odam ular ko'p millionta millionta odam cho'qqiga chiqishga harakat qilyapti bularni yuz foiz deb olamiz mana yuz foiz deb olamiz misol uchun endi cho'qqiga chiqqani sari mana piramida shakliga keladi sababi odam kamayib boradi kamayib boradi boshlaganman yuzta odam ingliz tilini o'rganishni boshlasa yuzta odam tugatmaydi ikkita uchta tugatadi o'ntasi tugatadi o'ntasidan beshtasi так o'rtacha уровеньd qolgan beshtasi bол нормально bittasi zo'r va hokazo borgan sari kamayib boraveradi endi taxminan to'qson besh foiz odamdan to'qson besh foiz odamdan mehnat bilan o'tib ketish mumkin tushunishinglar kerak shu narsani haqiqatdan ham ko'pchilikdsiz mehnat bilan o'tib ketaveasiz lekin bitta nosi bor mana bu yerdagi besh foiz bular ham mehnat qiladi mehnat bilan уже bu yerda siz yuta olmaysiz tushunishingiz kerak ko'proq mehnat qilsamchi deysiz ularga kim yo'l to'sib qo'yadi sizdan ko'proq mehnat qilishga siz qayerdan bilasiz kim sizdan ko'proq mehnat qilyapti va siz kimdan ko'proq mehnat qilyapsiz shunaqaki top o'ntalikka o d top o'nta top ellik yo top qirq может т top yigirmataga ham mehnat bilan chiqasiz mehnat agar muammoyingiz bo'lmasa yegan ovqatingiz bo'lsa ertaga ovqat haqida o'ylamasangiz ertalab arava tortish kerak bo'lmasa chiqib tushunyapsizmi uyda har kun janjal stress bo'lmasa shu narsalardan omadingiz kelgan bo'lsa muhitda нормалniй holatda sizga shug'ullanishga vaqtingiz bo'lsa shunda mana bu kela olasiz endi qarang bu yoqqa keldingizmi demak qolganlarda ham shu narsalar bo'lmagan demak ularda ham sharoit bo'lgan sizga o'xshab mehnat qilish o'shanga shu yerda o'tiribdi siz, siz bilan birga tepada endi shu yerda tug'ma rol yani, e, iste'dod roliga kiradi ya'ni ikkita inson teng bo'lib turib teng pulga ega bo'lib turib teng imkoniyatga teng shug'ullanish vaqtiga ega bo'lib turib teng salohiyatga ega bo'lib turib teng ovqat yeyish hamma narsasini shunadaq tenglaymizku hamma narsasini o'shanda iste'dodi bor yutib chiqadi doim физический yutolmaysiz u insonni iloji yo'q chunki uni talanti bor tug'ma ya'ni misol uchun sinapslar degan narsa bor boshimizda orasidan signal o'tadi электрический bilan электрический signali bo'ladi ya'ni elektr sifatida signalni o'tadi va химический ya'ni kimyoviy signalnar o'tadi bu signallarda tezlikni tanlay tanlayolmaysiz u tug'ma regulyatsiya qilinadi bo'yga o'xshagan narsa просто shunaqa все siz tanlamagansiz agar unda sal tezroq bo'lsa nol butun nol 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 birga tezroq bo'lsa bo'ldi u inson siz yutadi в любом случае faqatgina parxeziga e, qaramay qolsa sizdan kam uxlasa aytaylik haligi doimiy ravishda kamroq shug'ullansa ha siz yutasiz lekin hamma narsa sizga o'xshab qilsa bo'ldi u insondan siz doim qolasiz shu narsani tushunishingiz kerak faqatgina omad qutqarishi mumkin sizda qanaqa ma'noda musobaqa kuni oyisi bilan urushib qoladi kechqurun stress sifatiga sifatia olmay keladi shuning uchun o'zini kuchini ko'rsata olmaydi siz yutib ketasiz shu paytda ko'ryapsizmi то есть tug'ma iste'dod cho'qqida juda katta rol o'ynaydi bitta narsani tushunishinglar kerak bir million dollargacha в принцип chiqib qolsa bo'ladi mehnatni o'zida milliarddan oyog'i katta ehtimol bilan mehnatingizga aralashib tug'ma iste'dod omad va hokazo sizga tegishli emas faktorlar ro'liga kirishni qaysi kontekstda gapirgandim man nrsn dahomas degan nima uzr aka enmas dahoemas manimcha nimaga milliarder deb so'ramoqchimisiz manda man bilmayman да да bo'lishi mumkin daho emas manimcha daho nimaga daho deyishimiz kerak yo'q endi bir tomondan финансовый daho finнансовый geniy to'g'ri 200 yuz milliard dollar ну извините меня bitta davlatni puli bor bir kishini это да bu tomondan ha lekin классический daho типа ig o'ta kuchli aqliy faoliyat manimcha bu tomondan yo'q nima nima deysiz besh daqiqalik ha man yotib o'tkazaman man yerga yotib olaman ha просто shap tashlayman yerga ha, yotaman haligi farqi yo'q sizga bog'liq asosan telefonga kirmasangiz даже kirsangiz ham bo'ladi o'z boshida da bunday kirib telegram bilan bunday bunday qarab qo'ys bo'ladi keyin ishga no, kirish sal qiyinroq bo'lishi mumkin нu odatda man prosta yerda yotaman cho'zilib yotaman

ho'p meng yaxshi ko'rgan endi qiyin hozir savol savolingizga javob beramanda keyin ko'chaga chiqib a bu frazani aytishim kerak deo'zasiz deyman katta ehtimol endi ideal deganda turli xil yo'nalishlarn tanlasa bo'ladi misol uchun iroda bo'yicha yoki frazani ayta qolay qiynalib ketdim ahmoqo odam omadi kelsa o'zini nahoman deb o'ylaydi social media borasizlar so mediada yurgan ko'p insonlar bilan shaxsan gaplashaman social mediadagisi bilan real hayotdagisii ikkita umuman har xil ishonaveringlar sizlar hayron qoladigan darajada har xil hayron qoladigan darajada har xil более менее social mediaga yaqinlari ham bor umuman ikkita har xil inson ham bor <laughs> bunaqa narsa bu normal holat shuning uchun shu shuning uchun sxyh ko'pi shunaqa endi mani ko'p tanishlarim ushunaman artistlarni tanimayman mana shu tadbirkorlarni taniyman yoki chiqib olib hozir лидеры мнений deyilyapti ko'pchilikda o'shalarni taniyman ko'pini yaxshi да ну типа boshqa undan boshqa

Um, talib nasim mas deyapsiz talib nasimni qo'shmay ketolmayman da это не могу bu yerda uh, shunaqaki uh, buni ham inglizchasini aytib qo'ya qolaa eh? o'zbekchasi chunki befoyda yo'q ruschasi bor lekin talibni да uh, fulit by Randomness degan kitob bor vay shu birinchi kitob adashmasam to'g'ri yozdim fu by Randomness. bu kitob uh, muvaffaqiyatni to'g'ri talqin qilishingizni qillishingizga yo'l ochib beradi то kamroq adashasiz kamroq anaqa kumirlarga il il ilashib qolasiz o'zizni kallangiz bilan to'g'ri ishlaydigan bo'lasiz и mobodo agar bu kitobni bir necha uh, mar o'qib turib ichidagi narsani tushunganingizdan keyin siz boshqacha qara olmaysiz umuman bu dunyoni boshqa tushunadigan odam bo'lib qolasizda shu hop yana qanaqa kitob tavsiya qilish mumkin ho'p hop hozir yana bitta. bittaне касный таблетка не надо по Kitoblar haqida video bor да hozir men o'ylayapman qaysi Prinsip в принциshu kan oxirgi bitta savol давайте контрольный shu oxirgisimidi hech qachon tugamaydi ha bo'ldi shuna. все sizlarga rahmat